Assalomu alaykum barcha-barchaga. Men Otabek Sajirov. Ko'pchilikning talab va taklifidan kelib chiqqan holda Easy Visa kompaniyasi bilan hamkorlikda ishlashga qaror qildim. Bu kompaniyaning xizmat turlari qanaqa? Bunda siz student viza, turist viza, rabochiy vizalar uchun qanday qilib dokument to'g'irlash, ya'ni misol uchun posolstvodan qanaqa joy olsa bo'ladi, applikatsiyani qanaqa to'ldirsa bo'ladi, strahovka va barcha turdagi vizalarda kerak bo'ladigan dokumentlarni qanday qilib to'g'irlash to'g'risida konsultatsiya olishingiz mumkin. Hozircha shu bizani mani o'zimni YouTube kanalimda, Telegramimda va Instagramda, именно Easy Visa Instagramda ham kuzatib borishingiz mumkin. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar. Tot sins yongiz.